Qaytib boraman. Bizda u bilaman deb. Meni скорость imni o'ynatdilar. Bundan tezroq qaytadug'in. Avo, ham Qaytadug'in. Bunday qilib qaytadug'in, bunday qilib qaytadug'ini bor-da buni. Buni buzib berdi bu hozir. Jahonning ajoyib ayting Bu bir головка, ikki дорожка ekan. Bunda bir головка si yozadigan man buni. Bu aytadigan o'xshaydi. Bular Hozir. Yozadigan bu. Topildi. Endi Ha, topdingizmi hozir? Sen shuni o'rama, Qaysisini o'rang? Arkini al. Shunday kelaverdi. Bu ochiladimi? Buni Ha, ochilsa orqani ishlaysiz-da. Ha, shuni olib turing ana. Tamam. Tuva chanda. Ana endi orqani ishlaysiz shunda. Tak, endi mana bu zo'r bo'ldi. Endi buni imdatib natsak. During endi. Shuni to'g'ri tushirib bering lentani ana xolos. Ana shu o'zlaridanmi? Qani, ko'rgan to'la bir taraklansa. Bo'ladimi? During, shuni boylanib tushdik-ku. Nega to'g'rilanami u keyin? Qo'yib ko'rasiz hozir. To'g'ri aytsa, keyin to'g'rilanadi. Agar xato aytsa, yo'q, xato qo'ysiz lentani. To'xtating. Ishtaman deydi. 25 yashar bola bilmaydi axir buni. Basin. Yana qoq. Yana qoq aytdi. Shuni скорость ini buzdi yangi. Normal aytib turibdi hozir. Tez aytib turadi. Tezroq yaxshi. Zo'r. Demang yo'q. Tez aytiradaman man buni. Tez aytiraman. Kirishga ham qistiring endi joyini. Bo'shanayotib. Nereye qani? Zaten скорость bor. Zo'r gap yo'q. Endi qolib ochishdi. من دستي.